fırsattan faydalanıp halkımızga müracaat kılmakçıman. Aziz halkımızga, bütün bana şu nuranilerimizga, farzandlarımızga, hammaga juda ehtiyot bo'laylik. Pandemiya yana o'zini nimalarga qodir ekanligini ko'rsatyapti. Bu ko'rinmas dushman biz bilan juda katta kurash olib boryapti. Shuning uchun vaksinatsiya yana bir marta vaksinatsiya. Juda katta mashaqqatlar bilan biz vaksinalarni olib kelyapmiz. 4-avgust kuni yana 3 million yangi doza Amerikadan kelayotgan bo'ldi, lekin mana 2,5 million doza hozir vaksinalarimiz bor, lekin hali ham odamlarimiz bu vaksinaga ishonmayapti. Juda katta yo'qotish bo'layapti aralarimizda. Bu ham bizni mana shu tartibimiz, intizomimiz, har birimizni sog'lig'imizga e'tibor qilishga yana bir marta men da'vat qilmoqchiman. Butun xalqimizga murojaat qilib. Beparq bo'lmaylik. Ko'rinmas dushman yonimizda yuribdi. Mana ko'ryapsizlar, shifoxonalarimiz to'lib ketdi yana. Hamma yerda yopgan edik biz bir paytlar. Xabarlaring bor hammalaring. Qanday og'ir keldi hozirgi pandemiya va qachon tugaydi, nima qiladi hech kim bilmaydi.